Azamat, sezon ochildi endi. Shogirdlar oyog'ingni ostiga tiqilib ketadi. Qayerdan bilasiz, usta bu? Man bu sohani bo'risiman, jo'rajon. 30 yildan beri ishlayman, bilaman-ku. Usta bu ishlagani keldim. Meni ham ishga olasizmi? Albatta, jo'rajon. O'sha burchakka borasan, g'ishtlar taqlab talaysan, yugur. Xo'p, bo'ladi. Usta bu nima bu kelgandan hamma aytganingizni qilyapti? Endi bularga burchak burchak hech kim ko'rmayotgan joylardan ish berish kerak-da. Hozir siqilganlar kelyapti-ku ishga. Usta bu. O'la bay. Kel qani. San ham shogird bo'lib keldingmi? Ha, usta bu qayerdan bildingiz? Mana buni ushla qani. Usta bu nima bular hamma aytganingizni qilyapti, oldin nozik nozik shogirdlar kelaydi. Endi bilmadim endi. Bitta ko'ngliga qo'l solib ko'rishimiz kerak-da. Kel qani, shogird. Jiyanjon, sen qaysi o'qishda yiqilding? Man, usta bu, diplomatiyadan yiqildim. Demak, sen yuqoriga shifrga ishlashing kerak. Azamat, buni cherpchaga chiqar. A, buni дух i baland, yuqori joylarga yiqilib o'rganib ketgan. Ha, usta bu, endi tushundim. Sizni oldingizga o'qishda yiqilganlar kelarkanda. Ha, biz endi Rossiyaga birinchi qadam bo'lib beramizda. Bularni o'rgatib, keyin Rossiyaga yuboramizda. Shundaymi, jiyan? Azamat, ke. Shogirdlarni o'zi ishlayveradi. Biz o'tgan joyimizdan buyuraveramiz bularga, tushundingmi? Hali shoshmaydi, shunaqa shogirdlar keladi. Nima desang ham xo'p bo'ladi. Mayli, mayli degan shogirdlar keladi, tushundingmi? Shogird, ko'p yig'lama, bu hayotdan ko'p siqilma, jo'rajon. Mana o'qishga kirolmagan bo'lsang ham, mana bizlar bilan ishlab mazza qilib yuribsan-ku. Buni qara, shogird, Damas avtomobili o'zining narxidan 15 million so'm arzonga sotilyapti. Cobalt'ni eng full varianti 15 million so'm arzon bo'lgan. Cobalt'ni style pozitsiyasi 10 million so'm arzon bo'lgan. Captiva 5imizga esa 45 million chegirma tushgan. Sinfdoshlaring to o'qishni bitirib mashina olaman deguncha pensiya yoshiga yetib qoladi. Shogird, men bilan 4 yilgina ishlasang, Samarqand avtotexdan xuddi shunaqa moshinlik bo'lasan. Rahmat, usta bu. Baraka toping. Ishla. Va usta bu. Azamat, qara, oddiy institutdan yiqilganlarni olma. Kuchli kuchli institutdan yiqilganlarni olamiz. Тупой lar bizga ham kerak emas.